Tuhfe Uz Kamillik Sarı Adım. Muhterem azizler, bugünkü cuma sohbetimiz tejamkarlik yarım rızk degen mavzuda boladı. Bugünkü sohbetimizde insan halal kasbu kemalet kılıp ana şu topgan mali dünyasında tejamkar bo'lishlik haqida biroz sohbat qilgan bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo inson zotini bu yer sharining gul tojisi qilib, o'zining yaratgan mavjudotlarini orasida eng aziz va mukarram qilib yaratdi. Insonni azizligini bitta misoli Alloh subhanahu va taolo hali Odam alayhissalomni yaratishidan oldin shu Odam alayhissalom va zurriyotlari yashashlikka qulay sharoitga ega bo'lgan yerni yaratdi. Misol uchun siz agar bir mehmonni xonadoningizga taklif qiladigan bo'lsangiz, shu xonadoningizga mehmon kelib kelganidan to ketguniga qadar qulay sharoitni muhayyo qilib, uni ehtiromini joyiga qo'yib qo'yasiz. Dasturxon yozasiz, taom tayyorlaysiz, kirayotganda eshikni oldida qo'lini yuvdirasiz, chiqayotganda qo'lini yana yuvib, uni ehtirom qilib, kuzatib jo'natasiz. Demak, siz shu mehmoningizni hurmat qilganingiz bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ham o'zini bandalarini, odam bolalarini aziz va mukarram qilganligi uchun ularni yaratishlikdan oldin ular yashaydigan sharoitni muhayyo qildi. Yerni yaratdi. Yerchalik inson zoti uchun qulay sharoitga ega bo'lgan planeta yo'q. Hozir odamlar qaysi planetalarga borib yerga o'xshayotgan, undoq ekan, bundoq ekan bo'libdi. Lekin yerga o'xshagan sharoit yo'q. Bu bironta planetada inson uchun yerchalik qulay bo'lgan joy yo'q. Alloh subhanahu va taolo insonni aziz va mukarram qilganligi uchun avvalo u uchun hamma sharoitga ega bo'lgan yer sharini yaratib qo'yib, ana undan keyin Alloh subhanahu va taolo Odam alayhissalomni yaratdi. Muhtaram azizlar, inson bu dunyoda hayot kechirar ekan, inson halol kasb qilishlikka doimo ehtiyoji bor. Inson halol kasb qilib bola chaqa boqishlik kerak, moli dunyo topishligi kerak. Payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan sahobalar eng yaxshi kasb qay bir kasb deb so'raganlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, inson o'z qo'l mehnati bilan qiladigan ish va harom tijorat eng yaxshi kasb dedilar. Demak, inson qo'l mehnati bilan mehnat qilib, ter to'kib topadigan moli dunyosi u uchun eng yaxshi va pokiza moli dunyo bo'lib, ana shu qilgan ishi uchun, amali uchun Alloh subhanahu va taolo bandaga bir farz ibodatini bajarganlik maqomini, martabasini Alloh taolo ato qiladi.